Assalomu alaykum hammaga. Hozir men bir mavzu xususida ozgina gapirmoqchiman. Hozirda mana juda aktivni bo'lib ketgan mana bu blogerlar, boshqalar rahmat, zo'r yaxshi ketyapsizlar, reklamalar, boshqalar, vaynlar, payinlar, hamma narsani olasizlar, lekin bir narsa iltimos, sizlar shu ashli etmanglar, shu ashli etadigan odamlarga qo'yib beringlar shu ishni. Kliplar olib boshqalar qilyapsizlar, lekin bu menimcha sizlarni ishingiz emas. Yana bilmadim, adashayotgan bo'lishi mumkin. Hurmatli blogerlar, iloji bo'lsa shu xonandalik sohasidan ozgina o'zingizlarni uzoqroq ushlab turaveringlar. Uchi bu ishni o'sha ashlaychi biladiganlarga qo'yib beringlar, xo'p. Hali unaqalar bor bizda. Rahmat.